Endi hozir har xil gaplar yuribdiki, Tesla bormi, yo'qmi? Tesla bor. Masalasi yo'q, zaxiramiz bor. 1 million 200 ga yaqin ushbu 3ta turdagi test sinovlarini o'tkazish uchun testlarimiz bor. So'nggi kunlarda O'zbekistonda kasallanganlar soniga monand ravishda koronavirus infeksiyasini aniqlash uchun test topshirish harakatida bo'lganlar ham ko'payib bormoqda. Biroq o'zbekistonliklar test topshirish borasidagi so'rovlarni davlat shifoxonalari javobsiz qoldirayotgani hamda xususiy klinikalar aholidan test olishni to'xtatganini aytib, ko'plab shikoyat qilganlar. BBC bilan suhbatlashgan toshkentlik yigit o'tgan hafta o'zini noxush sezgani, koronavirusga test topshirishga sarflagan bir necha kuni esa natijasiz o'tganini ta'kidlaydi. Yashash hududim va shahar bo'ylab ko'plab klinikalarga bordim, telefon qildim. 5 kunga ma'lum sabablarga ko'ra test olmayapmiz deyishdi. Qo'ng'iroq qilganim xususiy klinikalarning hammasi hozir test yo'q degan javobni berdi, deya so'zlaydi ushbu yigit. 11 iyul kuni esa Adliya vazirligi rasmiysi Shahnoza Soatova o'zi va oila a'zolariga koronavirus yuqqandan gumonda ekani, biroq yarim kun davomida test topshira olmaganini yozib chiqib, Sog'liqni saqlash vazirligi faoliyati samaradorligini savol ostiga olgan. Bir vaqtning o'zida ijtimoiy tarmoqda test topshirishning imkonsiz qolayotgani, test qabul qilish punktlari tashqarisida tumonat odam to'planib qolgani to'g'risida turli xabarlar chiqqan. Shuningdek, topshirilgan testlarning javobi kechikib ketayotgani borasida ham shikoyatlar ko'paygan. Mahalliy daryo.uz nashri esa Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan vaqtida murojaat qilmay uyida davolangan deyilgan marhum bemorni kasalxonalar bir necha bor qabul qilmagani, uning koronavirusga topshirgan testi javobi esa o'limining ertasiga chiqqani to'g'risida maqola e'lon qilgan. Bunday holat esa ayrim odamlar va blogerlarda Sog'liqni saqlash vazirligi shundoq ham to'lib ketgan kasalxonalarga yangi bemorlarni qabul qilmaslik maqsadida atayin test olish jarayonini muzlatib qo'ygan qabilidagi farazlarni yuzaga keltirgan. Biroq O'zbekiston 24 telekanaliga intervyu bergan Sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari Bahodir Yusupaliyev testlar bilan mavjud vaziyatga izoh berib o'tgan. Uning so'zlariga ko'ra, O'zbekistonda koronavirusga test olish 2 barobarga ko'paygan. Zaxiralar esa yetarli. Haqiqatan ham tizimga bugungi kunda nagruzka juda yuqori bo'lyapti. Sababi kuniga 450-470 ta kasal aniqlanyapti. Bu bir. Ikkinchidan, chet eldan albatta fuqarolarimiz kelyapti. Uni o'zimizning fuqarolarimiz, uni albatta qabul qilishimiz kerak. Muhtaram prezidentimiz alohida bunga e'tibor qaratganlar. Demak, ular kirib kelyapti. Undan tashqari buni karantin zonaga joylashtiramiz. Demak, karantin zonada albatta testlarni o'tkazamiz. O'sha davolangan kasal bemorlarni shifoxonalarda ularni ham albatta bugungi kunda 5 mingga yaqin, demak, shunaqa nima demak, bemorlarimiz shifoxonalarda davolanyapti. Ulardan ham demak, testlar olinadi va kuniga bugungi kunda 20-22 ming, 25 minggacha testlar o'tkazyapmiz. Respublika bo'yicha. Endi buni o'tgan davr bilan solishtirsak, bu 8 ming, 10 ming test o'tkazgan bo'lsak, bugun 2 barobar ko'p testlarni o'tkazyapmiz. Bu nimadan dalolat beradi? Haqiqatan nagruzka katta. Endi buni imkoniyatini yaratish uchun nima qilindi? Misol uchun muhtaram prezidentimiz maxsus komissiyasi tomonidan, demak, o'sha PCR laboratoriya deymiz. Bu PCR apparatlari deydi. O'zi polimeraz zanjirli reaksiya apparatlari, PCR apparatlari. U laboratoriyalarni qo'shimcha 45 tasi sotib olindi va joylarga yetkazib joylashtirildi. Bu o'z navbatida shu imkoniyatni yaratib berdi. Endi hozir har xil gaplar yuribdiki, Tesla bormi, yo'qmi? Tesla bor. Masalasi yo'q, zaxiramiz bor. Bugungi kunda zaxiramiz 1 milliongacha test o'tkazish testlarimiz zaxirada bor. Va bu demak jarayon davom etadi. Demak, har gal ushbu zaxira yangilanib boradi. Ammo na Yusupaliyev na boshqa rasmiy testlar bilan yuzaga kelgan holat va savollarga oydinlik kiritmagan. 13 kuni o'tgan brifingda tibbiyot fanlari doktori professor Anvar Alimov bundan buyon koronavirus alomatlari bo'lgan odamlar test topshirish yoki kasalxonada davolanishda sarson bo'lmasligi, vaziyatni o'nglashga qaratilgan Sog'liqni saqlash vazirligining tegishli buyrug'i chiqqanini xabar qilgan.